qashqadaryo viloyatining qamash tumani markazidan 90 kilometr uzoqlikda qiziltom qishlog'i mavjud ezgulik inson huquqlari jamiyati faoli qashqadaryolik mahalliy bloger odilel murod ushbu qishloqqa safar qilib bir qancha axborotlarni ozodlik bilan bo'lishdi mazkur qiziltom qishlog'i so'lim tabiatli go'zal bo'lsa-da, tog'li hududda joylashganligi boisidan aloqa sifati mutlaqo yo'q olis yo'lning nosozligi boisidan bemorlarni eshak yoki biror <laughs> ulovda tuman markazigacha yetkazadi. antia sвяz masalasi biz tashqi hayotdan uzilib qolgan holda yashaymiz ancha yillardan beri qurib berish qurib beramiz degan mutasaddi tashkilotlar keladi lekin hech qanaqa bir natija yo'q yo'l masalasi masalan o'zim ma, ko'rdim man turmush o'rtog'im kasal bo'lib qoldi yobo'sa ukam bo'lib qoldi yo'lgyorilib ketdida shuncha darajadagi bo'ldi telefon qila olmadik olib ketdik yo'l masalasida bo'lsa bitta kasal bo'ladigan bo'lsa ancha pul xarajat qilib ancha pul qilib yonimizdan o'zik o'rtaxil yashiladi bu yerga faqat shu topganimiz yo'l ai xarajatga ketadi qish faslining qorli qirovli kunlarida esa yo'llarni qor bosib qishloq batamom qamalda qoladi ba'zi holatlarda bemorlar shifoxonaga yetmay yo'lda qolib halok bo'lishadi deya aytadi qizil tomlik fuqarolar mana bu yoqdan yakkabog' rayon degan qishloq rayon bor shu yoqqa mana bu yoqdan очи sakkiz soatli ot eshak bilan qatnaymizda bir kasalimiz bo'lib qolsa eshakka ortib shu yoqqa borib mana bizlarni bir g'ayrat mulla degan mullamiz bor shu bir nevarasini mazasi bo'lmay qoldi bu yerdan doktorimiz birinchi yordamni ko'rsatib yo'lga olib jo'nadi olti soat deganga mana tutak yotadigan qishloqqa borib shu yo'lga bachani o'ldirib qo'ydi olti soatga o'likni qaytarib olib keldi qishloq odamlari soliqilarning qashshoq xalqni noqonuniy xatti harakatlar <laughs> bilan talayotganligini aytishadi akajon mana televideniyaga olayotgan ekansiz soliq masalasiga kelsak soliqchilarimiz keladi kimdandir nech sotikka pul oladi kimnidir molini olyapti tandir qilib yeydi aroqni ichadi kimnidir putun putun qarin moyini olyapti uni qarin moyni molni olib borib davlatga to'lalmayapti-ku. bu yerga o'g'irlanish korrupsiya bu yerga turibdi yana bir anovnin dedi tepada sputnikdan tushirib yering buncha ekan yering buncha ekan deb katta soliqlarni chiqarib yubordi elimizni ustiga shunday нагрузка ishlarni qildi o'zi ko'rib turibsiz xalqimiz bir nochor ahvolga velosiped olishga kuchi yetmaydigan xalqimiz ko'p yeyishga nonini ololmagan xalqimiz ko'p odamlar dehqonchilik bilan kun kechiradigan qishloqda qamash tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli yetmish sakkizinchi umumiy o'rta ta'lim maktabi ham mavjud ayni vaqtda maktabga rahbar ham yo'q qishloq aholisi va maktab pedagoglari mazkur bir yuz o'rinli maktabdagi sharoitlardan noliydi tog'li hudud bo'lganimiz bilan prezidentimizning farmoni bor hamma joyga mana shunday bir xil xalqni rozi qilsin degan prezidentimiz aytgan xalq rozi bo'lsa hamma nima bo'ladi rahbarlar ham bizlarni nimalarimizga ozroq bo'lsa ham rahbarlar ham qaysin, ko'rsin kisin. mana maktabimizda mana qishga umuman isitishni imkoniyati yo'q umuman bir metr qor tushadi bizni qishloqda uh, o'quvchi kila keloma kelolmay qolishi ham mumkin maktab ichida umuman issiqlik sistema bilan ta'minlanmaydi o'quvchilarimiz buzlab qolyapti umuman o'qitishni imkoniyati qolmay qoladi yana bir yana bir oydan um, keyin umuman ichkariga o'qitishni umuman um, imkoniyatini qilolmay qolamiz pechka qurilmagan boshqa qilgan yoqilg'i bilan ta'minlanmagan biz biz qayerga qanday qilib ta'lim beramiz masalan maktabimizda biror tayinli mutaxassis yo'q o'qituvchi yo'q bolalarimiz kun sayin savolsizga aylanib bormoqda bular qanday qilib o'zbekistonning kelajagi bo'lishadi deya aytadi ota onalardan biri mirzo ulug'bek bobomiz kim bo'lgan mirzo boburchi siz bilasizmi bilasizmi nimaga bilmaysiz to'rt kala to'rt nechchio'n olti sakkizga to'qqizni qo'ysak nechi bo'ladi siz beshinchi sinf o'quvchisiz bilmaysizmi to'qqizga sakkizni qo'shsak bular nechinchi sinf Bunlar mı Siz durun ki? 7 Yedi gə sakızı kutsak ne çi buluyor ki? Yedi gə sakızı kutsak... On beş. On beş yaxsı. Uzun tanıştın mı damınlar? Ya bırak yemin cevabın gül. Damınlar. böyle ki ders bitemem. ne buluş gerek? Jurnal bu Jurnal hozir hmm. jurnalimiz ham yo'q edi taxminan bilasizmi taxminan o'n sakkizta o'n to'qqizta bo'lishi kerakdi kamida kamida hozi nechta nafar o'quvchi bor o'n bitta o'n bittak hozir yuqlama qilishga sizga jurnal ham yo'q jurnal yo'qda baholashgaa alkelgandeashu muammo bora shu bo'ldi o'qish bo'yicha qanday muammolar bor kitoblar yetishmaydi ular ko'pchiligiga bularda kitoblar mana bunda yo'q bun bularda yetishmayapti mana bolalarda kitoblar darsliklar yo'q darsliklar eskiav nimada programmada mana jandas chiqib ketgan mana kitoblarni hozir yangi chiqqan kitoblar bundan tubdan farq qiladimi farq qiladi a yangi chiqqani uchinchi nashri eski tizimda faoliyat yurityapsiza ha eski tizimda nima qilingan kitoblar yetishmaydi deb nima qilingan bularniki ham shunday eski bularga ham yetishmaydi kitoblar kitob kerak maktabda o'tgan o'quv yilida kitob ijara shartnomasi uchun o'qituvchilar oyligidan majburiy pul ushlab qolingan bo'lsada maktab o'quvchilariga kitob yetib kelmagan natijada bolalar o'tgan o'quv yilini kitobsiz o'tkazishgan hozir ham shu holatdan farq qilmasligini aytadi ota onalar ikki ming yigirmanchi o'quv yilida o'quvchilarga boshlanichi sinf o'quvchilariga ijara asosida beriladigan kitob o'quv qurollari berilmadi lekin o'qituvchilarni ish haqidan yuz foiz ijara puli ushlanib qolindi bir mavsum davomida mana shu boshlang'ich sinf o'quvchilari o'quv kitobsiz ta'lim olishga majbur bo'ldi natijada ota onalarni keskin norozichiligi sababchi bo'ldi lekin bu holatni tuman mutasaddi xodimlari kelib vaqtiga o'rganmadi buni oqibatida bolalarni savodi o'zgarish bo'lib qoldi masalan o'quv quroli o'quv qo'rgazmal qurollari kitoblar bo'lmagani tufayli bolalar ham o'qituvchi ham o'z bilganicha dars o'tib mana shu bir yili deyarli bekor <laughs> o'tishga sababchi bo'ldi o'zbekistonda ikki ming yigirmanchi yil ma'rfafat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb e'lon qilingan edi qiziltomdagi maktabda informatika xonasi va kompyuter <laughs> jihozlari mavjud emas bloger odil elmurodning so'zlariga ko'ra o'tgan o'quv yilida mutaxassis yo'qligi boisidan maktabda biologiya fani o'tilmagan mana kompyuter bilan jihozlanishi kerak yangicha nima zamonaviy texnikalar kerak bularga ham bular juda orqada qolib ketgan nimalar o'qish sistemasi metod nimalar shuning uchun shunga yordam qilsangiz yaxshi bo'lardi va beshinchi sinf o'quvchilari ruxsat so'rab kiring qilsak bo'ladimi assalomu alaykum sinfda o'zi jurnal bo'yicha nechta o'quvchi bo'lishi kerak endi holi bizaga jurnal ham hech narsa taqdim etilmaganda hozir o'quvchi qancha bo'lishini bilmaysiz yigirma beshta bo'lishi kerakda yigirma beshta bo'lishi kerak hozir sir bo'lmasa qaysi fandan dars o'tyapsiz man biologiya fanidan dars o'tyapman biologiya bo'yicha o'zingizni eng oson savolingizni beringchi o'quvchilarga avval bular dars o'tganmi yo'qmi biologiyadan o'tgan yili o'tmagan ekanda o'zi dars o'tilishi kerak bo'lgana lekin ha o'tilishi kerak bo'lgan lekin dars o'tilmagan o'tgan yili ham o'qilmagan deyapti mana o'quvchilardan hozir suhbat davomida nima qilganda biologiya fan o'tilgani yo'q deyapti shu 1 sinflar uchun prezident sovg'asi hanuz ushbu maktabga yetib kelmagan maktabdagi axborot resurs markazida kitoblar yetishmaydi boshlang'ich sinflarga bir necha yillardan buyon yangi kitoblar kelmagan o'quvchilar esa mog'or bosgan kitoblardan foydalanishadi 16 ta sumka kelishga prezident sovg'asi 16 ta sovg'a kelish kerak edi hali yam sovg'a mana keltirib berilmagan o'quvchiga o'quv qurollarisiz mana dars o'tilyapti mana. o'sha prezident sovg'asi berilishi kerak edi prezident sovg'asi yo'q <laughs> berilmadi vaqtida olib kelib ta'minlanmadi bor ekan shulardan olib kelib nima qilib turibman yozuv daftarlar yo'q endi shularni topibi harakat qilyapmiz endi qishloq ota onalari maktabdagi ta'lim izdan chiqqanligi boisidan bolalarni o'qishga qo'yishmaydi maktab pedagoglari turli xildagi sinf o'quvchilarini aralashtirib dars o'tishadi sababi esa barcha sinflarni qamrab oladigan pedagogning o'zi yo'q ayrim sinflar esa hatto bo'm bo'sh beshga to'rtni qo'ssak nechi bo'ladi hurmatli domila siz qaysi fandan dars berasiz tasviriy sanat mehnat darsidan dars beraman tasviriy sanat mehnat rasm chizishni biladimi biladi hozir lekin boshqa fan o'tilyaptiku o'qituvchi yo'q uchun o'rindoshi sifatida o'tib turibman qaysi fanni o'tyapsiz ona til fanini o'tyapman ona tili fani ona til fanini siz tushunasizmi o'rtacha tushunaman hozir doskaga kunlarni qo'yib siz lekin bu sohani uncha bilmaysiza ona tili fanini ona tili fani o'rtacha o'rtacha o'zizni faningizni yaxshi bilasizmi yaxshi tasvir sanat bo'yicha chizish maktablarimizga yetishmovchilik juda ko'p domlalar bu o'quvchilar domlalar yetishmovchiligdan ikkita sinfda bitta o'qityapti ma xonalarimiz bo'shayapti o'quvchi o'quv tarzi ham talabga javob bermaydi domlar o'qityaptimi o'qitmayaptimi bilib bo'lmaydi ni umuman bir yozuvni bilmaydi o'qishni bilmaydi biz ham xuddi shunday katta bo'lganmiz maktabda qarshi shahridan uch nafar pedagog kelib qishloq odamlarini uylarida ajarada turib ishlashadi ular davlat rahbari qarori ijrosini qamash tumani xalq ta'limi bo'limi mudiri nazira abrayeva bajarmayotganligini maktabdagi achinarli holatga ko'z yumib kelayotganligini aytishadi bizaga hech qanday sharoit yo'q prezident nimalari bilan uzoq hududda borganlar mana bu kvartira bilan nima qilinishi moddiy yordam berilishi keyin tumandan tumanga prezidentimiz aytganlar shavkat mirziyoyev 50 50% foiz to'lanishi viloyatdan viloyatga 100% foiz to'lanishini aytib qarorlarda ko'rsatib o'tganlar keyin rayoniga bordim hech qanday sharoit bo'lmagandan keyin abrayeva uchradim nazira opaga u kishiga aytdi mana shunday prezident nimalari bilan biz qarshidan kelgan kelganmiz shularni amalga oshirib bersangiz biz shu maktabga dars beramiz bolalarni bilimli qilib chiqaramiz dedik u kishi aytdiki o'n besh foizgina to'layman dedi keyin man aytdimki yo'q bu prezidentga o'n besh foiz o'n foiz kiritilmagan opajon mana tumandan tumanga ellik foiz viloyatdan viloyatga yuz foiz undan tashqari kvartira mana bu o'n bir millionliklarni sharoitlarini uzoq ikki yuz kilometrdan o'tgandan keyin mana shunday pullarni biza berish kerakda nima yurtboshimiz tomonidan shu qarorga asosan bularni hech qanday amalga oshmaydi yo'q degan javob qildilar qiziltom qishlog'ida talantli bolalar ham bor ularni kelajagi uchun ozroq e'tibor va ko'mak bo'lsa kifoya şeyi satıp aldım. At satıp baldım. Oyladım çavuzumca ağmat satıp aldım. Aşınam ey aşınam. Çağal aşınam. At ne deyip başımca kavga satıp aldım. At hem kiray. Ben de ki git ke. Arhan kiray dur. Ben git ke. At den ki ki asla. Keçe bulmaydı. At hem kiray dur. Ben git ke. tog'lari ko'kka tuashgan bulutlar birayqqiil turar, donishmand chol kabi o'ysirar archazorlar suhbat qurar qizil tomni ko'rganmisiz? ana kaftak ishak maydon kaklik, savqingni qizil tomni ko'rganmisiz qo'zilg'imas yoshqur chor atrofi u'nqir chuqur igri bugir adir o'qir qizil tomni ko'rganmisiz zarmaska tutash o'g'irtosh tog'lar g'ij g'ij ohaktosh maymoq ayiq izg'ir bebosh qizil tomni ko'rganmisiz maslini aytsam qancha kam madhim tamom bo'lmas hech ham odamlar tantiq o'ktam qizil tomni ko'rganmisiz qishloq odamlari ularni ham yaxshi yashashga haqqi borligini aytib farzandlarini sifatli ta'lim olishini dunyo ko'rishini baland tog'liklar orasida cho'pon bo'lib qolib ketmasin deya qayg'urishmoqda bitta ikkita sini bitta qilib o'qitadi yetishmovchilik juda ko'p maktab talabga javob bermaydi ustol partalar boshqalar domlar o'qityaptimi o'qitmayaptimi bilib bo'lmaydi uni umuman bir yozuvni bilmaydi o'qishni bilmayapdi biz ham xuddi shunday katta bo'lganmiz bizaham o'qitmagan maktab bo'lmagan vaqtiga a hozirgacha biz ham shu yerda yuribmiz bular ham kelajagi shunday bo'lishi kerak mask endi o'qish kerak bularni o'qitish kerak domla bejizga oyla olmayapti harakat qilish kerak oktyabr oyida bo'lishi kutilayotgan prezidentlik saylovlariga o'z nomzodini qo'ygan amaldagi davlat rahbari shavkat mirziyoyev ta'lim sifatini yaxshilash va mamlakatdagi o'qituvchilarning oyligini 1000 dollarga oshirishni bot bot aytib keladi qashqadaryoda e'tiborsiz va xarob ahvolga kelgan maktablar ko'plab topiladi hukumat mazkur maktablarni qayta ta'mirlash yoki yangitdan qurishga katta mablag' ajratayotgan bo'lsada hali hamon -hal chekka qishloqlarda eski va ta'lim tizimi chiqqan maktablar saqlanib qolgan